qo'ydirib olgan, qara, zashta qo'ydirib olgan, o'ziga qaytadigan zashta bu, ko'rdingmi? Dollar qimmatda. Google zashta shuni qo'ydirib ol, onasiga borib, shuni bosgan o'ziga ketadi, o'zi blok bo'lib ketadi, o'zini akkaunt deb olib bo'ladi. O'ziniki o'ziga qaytadi, qo'ydirib olsang bo'lmaydimi? Mana biz kayf qilib efirda o'tiribmiz, qo'tamiz deb men. Qo'ysa ekan, Sardar aka. A? 50 dollarga qo'ymaydimi? Men 70 dollarga qo'ydirdim. O'zi 100 dollarga qo'ydirayapti ekan, men 70 dollarga qo'ydirdim. Qo'ydiraman men ham Azakam nomeri bor ekan Azakamda. Ha, o'sha bo'lib ne qo'ydirib beradi. Umuman blok bo'lmaydi efiring. Va pishi blok. Qachondir o'zingligini haqiqatdan ham kotlay qilib qo'ysang, o'zingda bunaqa ayb qilib qo'ysang, bir nima qoida buzsang, TikTokda o'zini qoidasini buzib qo'ysang, ana shunda blok qilishi mumkin. Ungacha qilmaydi. O'ziga qaytadi. Aka, mana men o'zim o'shanaqa tashab ko'rdim o'zimga, o'zim ikkinchi akkauntimdan. Shunis TikTokdan sizga xabar keladi. Akajonim, qo'tag'imi yebsiz degan xabar keladi. Mana meni efirimga tashab ko'ring. TikTokdan sizga shuna xabar keladi, aka. O'zingizga qaytadi, jalbingiz qaytaraveradi.